aziz yurttaşlar. Assalamu aleyküm yakşıları, kutlu kadem kişileri. Şadik tüle küngülleri, apaları, singilleri. Üzünü kelte ağaları, emeki yurt ağaları. Emmacalları, halacalları, hemşum teke balacalları. Yeşan hoca damlaları, kursan bölgen bacalar. Yigitleri şöh kızları, semizleri arrıklar. Menge karab külgellerge, ham kavağın salgellerge. Tanışlarga, bilişlerga, koşunlarga, aşınalarga, dugonalarga, beganalarga, oddiylarga, ciddiylarga. Xullas kalomma, tinglab turgan bo'lsa kim, barchalarga deymiz. O'zbekona lutfla, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchligi bir ne'mat, xotirjamlikni davlat, do'stlikni g'animat bilib, do'st istiqboliga do'stona qadam qo'yganlar, bugungi to'yimizga taklif qilinganlar hamda tashrif buyurganlar, barcha-barchangizlar, bu oqshom go'zal ona yurtimiz, jannat makon O'zbekistonimiz, go'zal Buxoromizda ko'zga ko'ringan, hurmatga sazovor elimizga, yurtimizga, xalqimizga yelib yugurib xizmat qilib kelayotgan serfarzand, mehnatkash, xalqparvar, elsiyer, mehmonnavoz Qurbonovlar sulolasiga, Furqatjon hamda Olmaxonlarning ko'zlarining duruv gavharlari, yuraklarning javharlari bo'lgan Hasanboyni xatna to'ylarga barcha-barchangizlar xush kelibsizlar deyman. Azizlar, mana bugun siz va bizga to'kin dasturxon yozgan Furqatjonga, Olmaxon ukamizga to'ylar muborak bo'lsin deganlar, ikki qo'lni bir-biriga ursangizlar, qars-qars degan ovoz chiqadi. Bitta qarslatib qo'yamiz. Rahmat toylar muborak bo'lsin deymiz. Azizlar, mana to'y davrasini ochib berish uchun qolaversa davramizda mana taomlar sultoni bo'lgan palavxon to'ramizni tortamiz. Mana shu palavxon to'ramiz uchun bitta yaxshi niyatli nuroniy otaxonimiz borlar. Mana shu otaxondan so'raymiz. Furqatjon, qani siz kelingsiz ham, Olmaxon uka kelingsiz ham. Marhamat Furqatjon, kelingsiz ham. Qadamlarga hasanat, barcha-barcha aziz mehmonlar, xush kelibsizlar to'yimizga, to'yxonamizga deymizda, mana otaxonimizdan samimiy tilak, yaxshi niyatlarni so'raymiz. Marhamat. Otaxon yashang. Samimiy tilaklar mustajob bo'lsa, mana Hasanboy, u kishi yolg'iz emas, yonida Fatimaxon ham bor ekanlar. Ikkalasiga ham to'ylar muborak bo'lsin deganlar, bitta yaxshi niyat bilan qarshi chalaylik azizlar. Yashanglar, davramiz ochiq. Nozli matarsizlarga muntazir bo'xsham. Davramizning badiy maydonida xush ovoz xonandamiz, el suygani san'atkorimiz, betakror benazir ovoz sohibi Sohibjon To'xtayev boshchiligidagi san'atkorlar bu oqshom siz va bizga o'zining dildagi eng sara qo'shiqlarini havola qiladilar. Artur studiyasi video tasvir chigitlari bu oqshom sizning xizmatingizda bo'ladi. Qo'shiqlarimiz yallalarimiz sizlar uchun. Sohibjon, kuylang, kuylayvering tinmay, ovozingizdan butun davra lol qolsin. Avuch pardasini shunday kuylangki, hatto bulbullar sizdan dars olsin deya kuy qo'shiq alyorgan abad. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari, to'y egalari. Hammalarga ana shunday katta-katta to'ylar muborak bo'lsin. Shu xalqimiz to'y qilaversin u ana shunday davramizda raislar, mana bu videochilar, san'atkorlar kelib xizmat qilaversin. Marhamat, to'ylar muborak.